Şu hazırki paytidan mana bu Qashqadaryoga kruzot qorabayliq yetishi bo'yicha kruzot ochdingiz. Kim tomonidan ochildi bu narsa? Xudosi ertaga kelajakda nima maqsad niyatlar? Ularni uloq choptirishmi yoki o'zimizni milliyligimizni saqlab qolish uchun ham bir gapirib bering. Ha, kruzot 2017 yılda Qashqadaryo viloyatiga o'sha prezidentimiz tashrifi paytida topshiriq berilgan. Qashqadaryo azal-azaldan polvonlar yurti Qashqadaryoda konzavod ham bo'lgan, ot zavodi bo'lgan o'zi. Ilgari ot zavod bo'lgan, Qashqadaryoda. Bo'lgan. Budyonning nomidagi ot zavodi bo'lgan, boshqa otlar juda yaxshi otlar bo'lgan. Topshiriq bilan o'zi mahalliy otlarimizni davlat nazoratidan chiqib ketib, seleksiya ishlaridagi oqsoqliklar, turg'unliklar, kamchiliklarni bilgani uchun shu topshiriq berilgan. Qashqadaryo viloyatida ot zavodi tashkil qilib, qorabay otlarining nasibchilik ishi bilan shug'ullanish. Endi u konzavod nima qiladi? Konzavod bosh soni aytaylik hozir 650 boshga mo'ljallangan bo'lsa, ertaga ko'paygandan keyin tabiiy otlarni xo'jaliklarga, xalqqa, aholiga sotadi. Konzavodning asosiy maqsadi uloq ko'pkarida choptirish emas. Bu naslning sifatini yaxshilab qayta tiklash. Undan keyin ortiqchasini xalqqa sotganda, xalq uni uloq ko'pkarida ishlatadi. Chatta bo'laveradi. Albatta, u keyinchalik uni yo'nalishlar bo'yicha kerak bo'lsa, liniyalarga bo'lib tiplar ham yaratiladi. Masalan, aytaylik, hozir salt minimizchi bo'lsa, og'ir yuk tortuvchi tipini yaratish mumkin. Yo bo'lmasam, hozir salt minimizchi yengil yuk tortuvchi tipni qoraqlab, shunga kiradi. Shuni salt minimizchi qilib, osportni konkur turida, yo bo'lmasam, osport klassik turlarida foydalanadigan qilib nimalarni ham yaratish mumkin tiplarni. Hozir kunda qorabayirlarni yetishtiryapsiz. İnşallah. Zor otlarda bollardan var mı? Kaysi otlarda nasıl otlarınız? Usta polvon minib yurgan mashhur limon bollar. Yana kaysi otlar? Sog'ligi oshib ketgan limonni mi? Bummerdan olmaysizmi bolani? Bu yerda Istiqloldan olmaysizmi? Qorachaydan. Beringlar. Sizdan sizdan limonga o'xshab bitta otni bozorga qiling, uzoq borib yerdan bollarni olaylik bo'lmasa. Beramiz. Endi bu yerda yaxshi otlar ko'p. Ko'p o'xshig'i ham bar. Bu yerda mana kerak. Manchesterni, Marakash degan endi ana ko'p narsa qilgan yo'q, lekin yaxshi ot deb o'ylaganimiz, umid qilgan otlarimizni bovosi bor yerda. Keyin boyaga aytgan Geroy bor. Keyin ana bu Ko'katni bolasi bor edi, Ko'kat keladi-ku, Qozog'istondan Ko'kat. Shuni bolasi bor. Shunga o'xshab mana Rainbow'ni ona bir nimasi bor, ukasi bor. Yana bir nechta otlar bor, lekin qulunlar undan ham yaxshi bo'lyapti, xudo xolasa. Yana bir rejalashtirib qo'ygan otlarimiz bor. Shu otlarni ham xarid qiladigan bo'lsak, yaxshi otlar shakllanib qoladi. Qo'ymasin qani. Siz o'zingiz o'sha narsalar bo'layotgan ishlardan ko'ngil to'q, natijalar. Yo'q, meni o'zi tabiatim shunaqa, o'zimning ishimdan ko'ngil to'q bo'lavermaydi. Lekin harakat qilyapmiz. Yana zavodlar kengayish niyatlar bormi? Albatta, albatta, hozir biz kengaytirish, lekin keyingi taklifimiz Toshkent viloyatidan tuziladigan bo'lsa, har holda Toshkent viloyatining yilqichilik madaniyati peshqadam. Qashqadaryo yilqichilikni markazi, to'g'ri, bu narsaga shubha yo'q. Yilqi ko'p, otni yaxshi ko'radigan xalq. Lekin har holda poytaxt Toshkentda bo'lgani uchun har bir sohada rivojlanish bu yerda kuchli. Buni tan olish kerak. Albatta, Toshkent viloyatiga konzavod qurilmasa, bu sohani istiqboli bunaqa yorqin, porloq va qisqa vaqtda yaxshi natijaga erishishimiz qiyinroq bo'ladi. Bo'ladi, bo'lmaydi emas. Albatta, raqobat bo'lishi kerak. Toshkent viloyatida bitta ot zavodi bo'lsin. Eski Jizzax viloyatining negizida bitta bo'lsin, Qashqadaryoda ham bo'lsin. Va mana shu ot zavodlari bir-biri o'zaro o'rtasida ham nasr almashishda ham raqobat bo'lishi kerak. Raqobat bo'lmadimi, sohada rivojlanish qiyin bo'ladi. Javobchi, rahmat. Savollar bo'lsa, bir pataha bersangiz, efirimizni yakunlasam. Pataha'nı endi yaşlı ulug'lar beradi. Ben beraman. Sultan Hoca aka. Hoca aka. Hoca aka, yaşlı sifatda sardorimiz siz. Kapitan komanda. Bismillahirrahmanirrahim. Ayting. Davom ettiring. Hoca aka, mayli. Alloh taolo bütün mamlakatimizga tinchlik, xotirjamlik ato etsin. Alloh taolo otsevar qavmimizga kasbi koriga fayz va baraka bersin. O'sha o'zimizning mahalliy otlar o'sib, unib, gullab, yashab, xalqimizning qalbidan chuqur-chuqur bir muhabbatiga sazovor bo'lsin. Barcha otvozlarga sog'lik, salomatlik, sihat-salomatlik tilayman. Polvonlarimiz yiqilmasin, surilmasin, bir-biri bilan janjallashmasin. Bilaklaridagi kuchini, beldagi quvvatini Alloh ko'plari maydonida ko'rsatsin. Inshaalloh karim umid qilamiz yaqin kelajakda O'zbekistonning polvonlari butun O'rta Osiyo bo'ylab ko'pkar chopib. Amin. Otvozlarimiz qanday o'zini ko'rsatayotgan bo'lsa, ot xarid qilishda
Balonlarımız ise indi öz maharetini bütün dünyada kursatır diye ümitlemez. Sizlerle hem sağlık salamadık. Elbette presse bu ikinci hakimiyet. Her bir bana şu YouTube ve kemçiliklerimiz kursatır. İnşallah kemçiliklerini, tanqidlerden doğru kulasa kılamız. Adaşı etken bu sek, hata ve kemçiliklerine yol koyu etken bu sek, berçe atseverlerden, muhlislerden huzur sorayımız. Hammalaringiz sıhhat-ı salametlik, faiz-i baraket dileğimiz. Allah-u Teala yaşkınlarımızı bisiyar kısın. Allah ki hamd, Resulullah'a salavat olsun. Allah'a şükür. Sahibim, simi yok dediğin okulara gelip sahibim, yapma var. Hayırdır.